To'yimizdan keyin uyimizda tez-tez janjal bo'lishni boshladi. Xotinim bilan onam kelisholmay qoldi. Janjal oldini olish uchun ayolimnikiga ko'chib o'tdik, lekin erta ham kunora janjal, man qaynanam bilan chiqisholmay qoldim. Maslahat qilib qaynatam va qaynanamni ota-onam bilan yashashga ko'ndirdik. Lekin bu ham ish bermadi, qaynatam bilan adam kelisholmay qoldi. Shundan keyin man, ayolim, qaynatam birga yashashni boshladik. Adam, onam, qaynanam alohida yashashni boshlashdi. Qaynanam bilan adam chiqisholmay qolgandan keyin qaynanam, qaynatam, ayolim, onam alohida, man adam bilan alohida yashashni boshladik. Yana onam va ayolimni janjali davom etdi. Mahalla raisi vaziyatga aralashgandan keyin man, ayolim, qaynanam, qaynatam va mahalla raisi birga yashashni boshladik. Vaqt o'tib qaynanam bilan mahalla raisi o'rtasida tushunmovchilik kelib chiqdi. Mahalla raisini ota-onam bilan yashashga ko'ndirdik, lekin shunda ham janjal tinmadi. Biz ajrashish masalasini ko'rib chiqdik. Mahalla raisi bizni qo'llab, xotini bilan ajrashdi. Bu holat bizga ibrat bo'ldi. Lekin ko'z tegmasin, hozir xonadonimizda tinchlik va xotirjamlik.